Hammangni bitta bitta uyg'otishim kerakmi? Maktabga kech qolasan, tur, kuchak. Tragediya. Mana ko'r. Pichoq qani, pichoq? Bitta bitta ye, shu seniki, hech kim yemaydi shuni. Ana shu yerda manga Qo'lingni kesadi hozir pichoq. Quvnoq Taydi paroxodining kema jurnali. 5 fevral. Choyingni ich hammang. Sekin ey. To'kasan hozir. To'kildi. Bolam, ol ye. Qornim to'q dedim-ku. Qo'shnidan bir sochiqcha olib kel-da. O'zimizda ham bor-ku. Olib kelib qo'yda shuni bo'lmasa. Man nima qildim? Manga ovqat baqirasiz. To'kiladi. To'kilma. Maktabga kech qolyapmiz. Ming marta aytaman, maktabga kiyadigan formangni dasturxon boshiga kiyma deb bu palazga. Ma, toza bo'ldi, kiy, tez tez bor. Man bo'ldim, bitta tugmachasi ortiqcha ekan ona. Qara, Shohruxlikka o'xshadimmi? Ma, mana bostirib kiyib yurgin, tushundingmi? Shamollasang ukol doriga pul yo'q, tezlashlaring. Ey, labingni o'chir, ey, o'larsan. Hech narsa surmadim, o'zi shunaqa. Ma, Ustoz remont pulini ham olib ketayotdilar. Chop, ertaga olasan. Uydan nashat olib chiqdim, maktabga borib maqtanib ichamiz. Manga ham berasan, ketdik ha. Qara, puling ko'paytirib beray, mana ikkita olib, mana uchta berdim. Aldama. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Eshayma. Ayz o'rtadan qoch, lapanglab raqs rasvo qilding. Charos o'rtaga kir. Bo'l. Sanlar raqsing nima bo'ldi? Chiq ko'rsat. Ketdik. Ey, nima bu duppa duppa? 25 may deyapman. Yo'qol, boshqa raqs top. Break dance-ku. Ustoz, vinitga rasm tushyapmiz, chiqarkansiz. Ha, bo'ldi hozir, hozir. Teparoq ko'taringlar. Ana shuni. Bir boqib ayladingiz bizni, endi bizda. Ol. Tarrang tortinglar. Ana. Manga oq ko'ylagingni ber manga g'ijim. Sen shuni tushaver, baribir montajga boshing kesib kostyum shim kiydirib. Shim ham kiydiradi. Ha, qap-qora qiladi. Ana shu raqs qilaylik. Undan ko'ra qizlar bilan vals qilaylik. Biz sizlar bilan vals tushmaymiz. To'qqiz bela tushyapti-ku. Tushsa tushursa, ular biz tushmaymiz. Tushayotganimizga rahmat deylaring. Kasetdan ketadimi unga? Ha, dadam Rossiyadan olib kelgan, tegma, buzasan. Kliplar kolleksiyasi tayyormi? Turlaring ko'ramiz. Oq ko'ylak qorashimda, uchrashuv bor peshinda, bir dasta gul qo'limda. Palanda damda hayot achiganda, keragi yo'q ekan nafas ochilganda, manga behudo ham. Bo'ldi yigitlar, ey, raqs paqsing kerak emas. She'r aytishasan, qoch. Sen buni bermading-da. Ikkinchi. Bo'ldinglarmi? Tadbir boshlandi, hamma kutib turibdi sizlarni. Patarlama, hayajonlama, hammasi yaxshi bo'ladi. Yigitlar, she'rlarni yodlab bo'ldinglarmi? Ha, mana yodlayapman. Bo'llaring tez, bo'l. Ustoz, bitta rasm tushak, rasm ha. Bo'ldi, bo'l, tez kel. Sen telefondan tushar, kamerasi 2 megapiksel tiniq. Ma? Ana. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Qoch, uchaman, uchaman, uchaman. Hozir uchiraman men senlarni. Senlarga gilamni yo'diganmidim? Mana suv olib keldim. Sirrini uchirding, kuchuk. Devlet, bo'lga o'xshamay, uy. Uka, tur, gilam yuvaylik. Kosa bilan yuvinglar, zo'r ketadi. Mana, mana, mana. Qochiraman, suvni qochiraman. O'yin qilma bola, go'sht gilang deyman hozir. Ha, oyog'im ko'pik bo'ladi. Ko'tarlaring. G'o'zapoyani yana ustiga yoylaring. Qaytishda kattaxonam tuxumlarini yig'ishtirib kellaring. Bo'l, nechta ekan? Ikkita. Bitta. Ikkitami, bittami? Bir yarimta. Qaramaysan. Berdim-ku. Ana, endi pichoq chiqolmaydi-da bu yerda. Ey, lamillama yur, ey. To'g'ri yuribman-ku. Ha, chuqurroq, chuqurroq suqinglar, bo'lmasa chumchuqlar yeb ketadi. Tez, tez. Bitta ish bersa tualetga kirib oladi, endi bu chiqmaydi. Chiqolman-ku. Tezlash. Ana endi hech balo qo'nmaydi. Ona, biz UBS universitetiga topshirmoqchimiz. 300 ta grantda bor ekan, viloyatga kelgan talabalar uchun yotoqxona ham bor ekan. Stipendiya ham berar ekan. Real tekin ona. Chet elda o'qib amaliyot oshirishi mumkin ekan, aya. Ana endi kallanglar ishlash boshlabdi. Mana nima uchun men sizlarni uraman. Mana, Ana bor ekan-ku. Rahmat, ertaga chiqarib beraman, jan. Ona, Qaramon tog'am ketman so'rab chiqdilar. Dadangga aytmasdan hech kimga hech narsa berma. Ibi. Berdingmi? Sen kuchuk befarosat! Yoshlik sani o'ylamagan kim. Yaxshilab yuvinglar, yaxshilab. Ya, qo'lim kirib qoldi. O'yin qilma, bola, hozir bonkanchi kallangni tiqaman hozir. Ha, quyoshga qo'ylaring, biroz tursin, keyin kompot yopamiz. Ha. Onam yuboradilar, bonka pakollarni berar ekansizlar. Ha? Rahmat. Ushlagin. Ona, shunday ursak bo'ladimi? Ha, bo'ladi, yaxshilab qo'yib qo'yinglar, issiq o'tmaydi, maza qilasizlar bitta. Ona, hamsoyamiz bachasi bonka payko so'rab keldi. Ha, berma tag'in, kompot yopamiz. Ibi. Berdingmi? Berdingmi, kuchuk? Ha, mana chivinlarim chiqib ketibdi. Eshikni yopib qo'y, kirmasin, bo'ptimi? Uziladi hozir. Maza qilib cho'milamizda bunga. Давай. Ey, man sarson balonni olib kelay. Ha, hozir. Voy, zo'r ekanda. Mana shampun qayerga yo'qolyapti ekan, a? Ona! Onangni ko'rsataman hozir senlarga. Kastrulkaga yaqinlashmanglar, kompot to'kasizlar. Man senga tegma dedim. O'zing qilding, bu. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Daraxtga osilma, maymunlar. Oftobda turganini yema, atravina bo'lasan. Konfetmi? Ketdik, yeymiz. Давай. Mehmonga u joyiga qo'y. Man senga yema dedim-ku, joyga qo'y. Ma, buni suvga solib qo'y, yaxtay bo'lsin, keyin qo'qamiz. Buni ham. Molga ham qolsin. Qizilchasi bor-ku mana. Oyda yegan to'q, kunda yegan so'q. Shu seniki, sekinroq ye. Ona, zo'r bo'ldi-da. Yet. Tuya chaqildim-da. Yangi qilib bering. Ey, teshiladi. Kecha shuni yangi tikdim. Yemitilar. San ikkalang barvaqtroq yot, buni ertaga mol bozorga chiqarib sotamiz. Telpagi tushmasin yana. Ha, olib ber shuni. Yonadi, yonadi, qalbim ichra yonadi. Sen uyda o'tir, salqin keladi. Onang bechora tashqarida ishlasin, ha? Hamma joyi shoxona bo'lmas, bo'yda qiz yo'q. Yevel jiddillar. Mana qilyapman-ku. Do'ng'illama, do'ng'illama, mashina og'ziga tiqib qo'yma, do'ng'illama dedi. Ey, arasida o'tamizmi? Ketdikmi? Ketdikmi, o'taman. Ketdik. Ko'rpachalarni yiqitasan hozir. Qayt, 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 qayt. Ha, nimaga? Onam nima? Men bozorga ketyapman. Shovqin qilmasdan go'shtlarni yemay o'tirish, tushundingmi? Bizani ham olib keting. Ha, bo'l, oldimga tush. Lekin мороженое olib ber, жвачка olib ber desalaring, yirtaman. Leonardo Home. Ona, qayerga keldik? Ko'kcha darvozadagi Bagima 00 ga. Patarlama, patarlama. Singlim, mana shu ikkala komplekt Bagimalar 69 dollardanmi? Ona, mamalar 89 dollardan ekan. Ha, qilib qo'y joyiga. Ona, ana bir 99 dollardan ekan. Voy, bunaqasi umuman bo'lmagan, bola. Ona, mana usta, ona. San qochgin. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Turlaring, soat 10 bo'ldi, uyda уборка qilish kerak. Ko'taringlar. Ko'chaga chiqarib qoqinglar gilamni. Aka, meni kuchim yetmayapti. O'yin qilma, kuchuk. O'yin qilma. Supurgini ikki marta suvga botirib, bunday suvni sirg'atib keyin supuradi. Beparasat, ushla. O'rgatmasangiz ham bilaman. Gap qaytarma, do'ng'illama, do'ng'illama, og'zingni jirtaylaman, do'ng'illama. Cho'milishga bormaysan baribir. O'zi tegib ketdi, ona, shuni. Bahona qilma menga. Ana bo'ldi, hech kim tegmasin bunga, men bozor borib kelay bir. Ha, boring. Tegma! E, qilma. E, men tekkanim yo'q-ku. E, bo'ldi, men ko'tarmayman. E, men sanab kelaman, yana 15 qadam ko'tarasan. Ko'tarmayman. Mana shu qog'oz bilan arsang shu yaltiraydi-da. Mana shunga ham dog'i ketadi, qolmaydi. Sen hech qachon xo'p dema, sen o'zing katta bo'lib qolgansan-da, qiz kattasi qozi bilan ketmog'iga rozi bo'ladi. E, ketdik, uyga kirib multfilm ko'rib chiqamiz. E, onam ko'rsalar gapiradi. Ko'ramiz, chiqamiz, ketdik. E, multfilm bermayapti aka. 11 40 ga boshlayotgan otalar so'zidan keyin ekan. Ozroq tandirdan kul olib kel. Hozir. Shuncha yetaman. Ozginami shu, ha? Shu ozginami shu? Qolgan nima qilay? Boshimga to'k. Boshimga to'k, boshimga olib borib qo'y qaytarib. Ma u. Bu nima edi? Ona, bu Ekler mahsulotlari-ku. Ha, sochni bo'yaydigan kraskami? Ha, Eklerda 200 dan ortiq mahsulotlari bor. Kraskalari zo'r, rangni ham zo'r chiqaradi. Sochlarni yaltiratadi, bir oyda ham ketmaydi rangi. Ona, mana bu yangi chiqqan Bilansa shampuni-ku, sochni zo'r tozalaydi. O, ona, hidi французский. O, ana zo'r ekan. Uyga kirgizib qo'y. Akalaring qani? Tashqarida hamma itda ishlab o'tiribdi. Sen ikkita mol multfilm ko'rib o'tiribsanmi? Toronning. Ona yer. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Manga ham ol. Hozir o'zimga olay ha. Tegma, qurisa yeysan shuni, yeb to'ymaslar. Men senga ko'ylak olib kelaman. Dadananikidan-ku bu. Manga olib kelyapsizmi? Akangnikini kiyasan. Ustingni kir qilyapsan, tur ey. Ana bodring kallaga bodringcha. Menga qilib bering. Senga pomidordan qilib beraman. O'xshaydimi? Ha, удар bo'ladi. Ey, ovqat qilishlik tuzam yo'q ekan. Ona, biza bir olib kelaylikmi? Hozir sanlar ketasanlar, 10 soatga yo'qolib ketasanlar, kerak emas. Tez borib olib kelamiz. Bor zipillab borib kel. Ona, tuz olib keldik. Ona, imkoniyat 4 million va undan ortiq narsa olsa, keyin Damas yutib olsa bo'lar ekan. O'shanga uyimizga холодильник, kir mashina, keyin gaz plita olaylik. Bizani холодильник imiz bor-ku, bolam. Uni Erkin ertalab buzib qo'ydi-ku. Sanlar kuydirgilar. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Xolam keldilar. Mana jiyanlarim sizlarga Ava ichimligini olib keldim, ichib baho berasizlar. Ah, man yoshligimni eslaganday bo'ldim. Xola, buncha zo'r bu. Ha, necha baho berasizlar? Man orangelikka 10 dan 10 baho beraman, xola. Men goldligiga 10 dan 11 beraman. Menga ham ichishga bersangiz, men ham baho beraydim. Mana shunaqa shedri xolalaring bor. Peshin bo'ldi, endi yotib uxlalaring. Hali o'rik terishimiz kerak. Xola, men uxlamayman.